Zabur 22-sano. Dovud sanosi. Egam mening cho'ponimdir. Men muhtojlik ko'rmasman aslo. Yam yashil yaylovlarda u menga orom beradi. Sokin irmoqlar bo'yida u meni yetaklaydi. U menga qayta kuch baxsh etadi. O'zining nomi, haqi, hurmati meni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ey egam, hatto zulmat vodiysida yursam ham xavf xatardan qo'rqmayman. Axir sen men bilan birgasan. Sening cho'pon tayog'ing, xiviching meni himoya qiladi. Dushmanlarimning ko'z o'ngida men uchun dasturxon tuzaysan. Boshimga moy surtib, sen meni hurmat bilan kutib olasan. Kosamni lazzatli ne'matlarga lim-lim to'ldirasan. Umrim bo'yi sening mehr shafqating izimdan yuradi. Ey egam, sening uying to abad mening maskanim bo'ladi.